Hammaga assalomu alaykum. Free Fire qandaysizlar? Yaxshimisiz va kayfiyatlar sog'mi? Hammasi чёткий mi? Do'stlar, bugungi videoda biz KB reyting катка sini o'ynaymiz do'stlar. Ya'ni KB reyting катка sini o'ynaymiz. Sizlar like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsanglar, men bugungi videoni boshladim. Xo'sh, do'stlar, aytishni unutibman. Yonimda Aydos P. Ovozing kelmayapti sani. Eshitiladi. Qanday? Hozir turgin, men bir настройка larni ishlab olay, sozlamalarni. Язык. Язык, o'yinni ovozi qaysi? Язык mi yoki uni pastidagimi? Music. Ha, Mana bumi, mana bumi o'yinni sozlamalari qaysi? Звук, звук deb yozib qo'yilgan. Ha, звук ekan. Звук deb yozib qo'yilgan. O'yinni ovozini pasaytirish kerakda, sababi sizlarga, masalan, sizlarga mani ovozim eshitilmay qolishi mumkin. Buni bir ikki videolarimda payqadim. Xo'sh, unda biza Boriching aytmoqchi, otryad bosamizmi yoki ikkita odam bo'libmi? Ikkita. Unda ketdik. Nimaga endi X ni bosib yubording? Hozir o'zimni yoqtirgan odamni topolmayapman. Oskarmi? Yo'q. A, bo'ldi. 57 sekund kutish kerak. Sizlarga do'stlar bu 57 sekund kutish kerak emas. Hozir 1 Like bos. 2 3. Ana. Let's do the magnetic storm dance, shall we? Do'stlar, mana 50 odam ekan, 50 odam. 50 odam. 50 odam. Это твоя Yalnız королевская битва. Yalnız odam emas. 48 odam bor. O'zbek tiliga tupurganing bo'lmisan. Qayerga tushamiz? Ama baribir. Cheer up! I'll paint the aurora in the sky. Mandan ajralib ketma lekin. Qachyapti. Mandan bi manqura. Manqura. Kattagina. Uning tepasiga chiqishdi. Tushaylikmi? Yo'q. Man tushiray dedim. Oo. Uygacham yetib borsak bo'ldi-ku endi. Do'stlar, Xudo xohlasa 50 obunachi bo'lganim munosabati bilan stream qilaman, Xudo xohlasa do'stlar. Va agar akkauntimga almas soldirsam yoki bitta набор yoki bitta grimni tashlab berishim mumkin bitta odamga yoki 50 ta obunachi bo'lganim munosabati bilan bitta odamga oralaringdan turnir o'tkazaman. Yutgan odamga almazli priz qilib berishim ham mumkin do'stlar. Shuning uchun tezroq 50 ta obunachiga yetkazib yuborishga yordam beringlar do'stlar. Manda qotyapti. 50 ta obunachi bo'lgani munosabati bilan turnir berkinmachoq qilam do'stlar, kommentariyaga yozib ketinglar, berkinmachoq qilamizmi yoki nima qilamizmi? Har doimgidek o'ynaydigan qilamizmi do'stlar? Personaj olishni unutibman. Personaj oldim deding-ku sen boya. Olgan edim. Qo'yilmaganda. Lekin Voy. qo'yilgan. Nega nimaga? Manda pink bo'lyapti yoki shunaqa bo'lib qolgan. Manda qotyapti. Bu kimidi? Bu королевский midi? Tubi Voy. pastga Senda nima оружие ng bor? Menda seni yoqtiradigan nimang bor, anaqa оружие ng bor. Manda magun bor. Yana keyin Bilmayman otini, lekin magun. Ha, u kerak emas. Shu kerak. Lekin qo'lda turadigan Manga UMP topsang ayt. Seni yaxshi ko'rganim оружие ngni beraman senga. Manda MP40 olaman hozir. Mana narsalar beryapti. Бесплатный. Bepulga. Ey, uka, Ha. Прокат ga uy sotyapman, olasan. Прокат ga uy qo'yyapman, olasan. Ye, Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Qayerdasan, qayerdasan? Mana qochyapti. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Mana, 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 mana. E, bu yoqingdaman, e. Mana qochyapti, man senga yetolmayapman. Mana, mana shu uyimiz bo'ladi. Bu yoqqa kel. Mana shu yerda dronimiz bor, mana uchirsang bo'ladi olib. Mana shu yerda спальный imiz bo'ladi, bemalol uxlasang bo'ladi, ikki kishilikmi, nima. Bu yerda yana kamiga ikkita, uchta, beshta yostiq bor bu yerda kamiga. Bu yerda kassa bor ekan. Mana droningni olib tur, yo'q. UMP topib oldim. UMP topib oldim. Olib kel, almashamiz. Almashamiz, olib kel. Ey, Kel, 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 almashamiz, Kerak almashamiz, almashamiz. kerak emas. Almashamiz deyapman, bu yoq. Mayli, mayli, man. Qani? Sen birinchi, UMP bor. sen birinchi. UMPni ko'pman. Bo'l, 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 bo'l. O'qini isrof qilding. Ber, sen birinchi ber. Man undan San ber. u ana bu yerga tashla, man bu yerga tashlayman. Bor. Mayli, mana bu yoqqa tashlayman. Hozir bizlar o'ldik yana. Tashladim. A, man patron boshqa bir narsasini tashlayapman. Aling, mana. Mana mantig'i. Bor, rahmat. Lekin patron yo'q. Man Оружие bo'ladi, оружие bo'ladi. Voy, 126 ta patron. Voy. Manda esa 205 ta. Voy, mototsikl bor ekan. Sekin, sekin. Men senga o'zing yoqtirgan оружие ngni berdim-ku. Yo'qoli. Man senga to'pirni olishga yordam berayotgan mana. O'tir mayli, o'tir, o'tir. Hozir odam kelsa ikkalamizni ham mazamizni qochiradi. Mana qo'rqyapti. Ha, mani narsamni Ye, mana bu narsa yondi. Bir ikki. Ketdik. Ketdik, ketdik, ketdik. Центр ga boramizmi? Ye, центр da nima bo'lib uxlaymiz yerda. Uxlamaymiz. Mana uni ustiga ko'p yurib ko'raymi mototsikl bilan. Shu yerda baqilsang bo'lar edi. Ye. Man ketdim. Ustiga chiqib yurib bo'lmaydi ekan. Mana bu yerda narsalar bor ekan. Mana bu yerda mashina bor, sen yoqtirgan mashinang bor ekan. Ket, yo'q, yoqqa. Bu sening yoqtirgan mashinang. Bu mashinani manimcha hech kim yoqtirmasa kerak, yo'q. Yo'q, lekin oldindan mashina kerak bo'lsa, sen zonada ketayotgan bo'lsang, любой mashinaga yurasan. Oldinga eshak chiqasan. Haydaysan. Ketdik, давай, kim birinchi bo'ladi? Mana magazinga ket. Sana lazım yoktu. Aha. Odam bor что-то. Manda papka ochilib ketyapti. Voh! Manda аптечка ochilib ketyapti. Аптечка ochilmaydi. Ko'rinyapti. Bilasanmi, hozir mani ortimdan odam chiqsa nima bo'ladi? Man yerda yotaman. To'g'rimi? Ko'rdinglarmi uni? Kimniki ko'rdinglarmi? Odam. Qoch, qoch. Помогите! Отряд bo'lsa oz. Отряд bo'lsa Я оживлю Ikkita тебя. odam, ikkita odam. Bo'ldi, bo'lsa ekan. Qoch. Bor. Yoki qutqarib ol magazindan mani. Hozir magazin yo'q. Nimaga yo'q? Ana turibdi-ku. Bo'ldi, hozir. Hozir. O'zingni yo'q. Shak chiqarmay yuradi odam degan unaqa joyda. Cheer up! I'll paint the aurora in the sky. Bu shu yerga tush. E, Man qochaman. Bu yerga nima bo'lyapti? Shunaqa bo'lyapti. Man qochaman, qochaman. Men bitta Man o'zimni nimalarimni to'lab olishim kerak. Man sotib olishim kerak. Yo'q, o'ylab aytaman. Man o'zimni лут imni to'lab olishim kerak. Manda bu yaxshi mashina. Telefon yo'q. Man qayerda nima qiluvdim? Bilmayman. Lekin u san Ko'rsatyapti. Man bilmayman deyapman. Ana, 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 sani лутинг. Ana, ana, ana. Sani лутинг turibman. Loot. Hozir tugaydi. Voy, UMPga tegmagan bo'lsa chiqib. Turibdi. Tegmagan. Tegmagan, avval, lekin patronim yo'q. Magon bor. Ov magon tashlab yuboray. Odam bor jo'da. Odam yuryapti. Mehmon yuryapti. Manga baribir bor-ku. Mana bu yerda UMPning patronini olib. Hozir mehmonlar keladi. Mehmonlar keladi. Manga baribir, ishonasam. Menga endi baribir. Qanaqa edi? Endi menga baribir. Yes. Ey xudo, kalash yotibdi, aka. Mana bu yerda UMPda yo'q. Joning oz qolsa ayt, manda bunaqa nima beradigan bor. Nima bu? Manda ham bor. Man sanni oldin olganman. Yeah. Pinkni qara. Man ana anaqa baribir u narsang bor bo'lgani bilan o'zingga o'zing nima bera olmaysan-ku. Shart chiqdi. Odam bor deyapti. Qani, qidirib ko'raychi. Odam bor deyapti. Qidirib ko'ray. Ha? Odam yo'q-ku bironta ham. E, 30 sekund berdi. Qoching deyapti. Qoch. Aha. Нет цели в пределах досягаемости. Hozir. E. Mana, yo'q, mana bu emas. Yo'q. O, o. Я купил командный усилитель. Nima bo'ldi? Nimaligini bilmadim, lekin ishlay oldik. Yo'q, man narsani kuchaytirdim. Narsam bor edi, uni kuchaytirib yubordim. Deb qoldi. Qoch. Nimaga qayerga ketyapsan sen? Zonaga ketyapsan-ku. Yana lekin kelyapti-da. Qoching deyapti. Voh! Narsasi. Menga unchalik kerak. Odam, odam, odam. O'ldi, o'ldi. Yo'q, meniki, meniki, meniki. Odam bo'ldi. Voh. Odam mana shuni ol. O, Voh, 99 level narsasi. Nima, nima, nima? Bormi? SVD bor 99lik. Oo. Mana. Mana, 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 ol, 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 mana chiqdi. Hozir hammasini yaraman. Yo'q, ishingizni 99 levelniki. yo'q ishingizni. Kamiga. Hammasi uchib ketadi. Qayerda bu odam? Boya otayotdi. Ortimda. O, mana bu yerda odam. Yur, yur, yur. Yo'qman, man yo'qman. Man yo'qman. Помогите! E, o'chir ovozingni. Спасибо. Yur. Nima bo'ldi hozir? Ye. Ikkalamiz ham hamma nimaga ozmidi, joning og'ridi. Ye. 9 please. Хотя бы man bir o'lganman. Bir. Bir marta. Gildiyaga 110 plyus berdi. Do'stlar, kim gildiyaga qo'shilishni xohlasa, bemalol mana nikim ko'rishinglar mumkin, game deb yozib olishinglar mumkin. Kim gildiyaga qo'shilishni xohlasa, men bilan birga suhbat quradi va kommentariyaga yozinglar, shu videoni kommentariyaga ham nikim shunaqa yoki IDlarni qoldiringlar, IDim shunaqa друзья tashlang yoki nikim shunaqa друзья oling deb yozinglar. Men друзья olaman yoki друзья tashlayman. Birga gaplashamiz. Aka, gildiyaga o'tishim kelyapti desanglar, проверка o'tkazamiz va yutsanglar gildiyaga o'tasizlar. Mana. Mana shu gildiya. Tupac degan gildiyaga o'tasizlar. Ikkinchi уровень Tupac degan gildiyaga o'tasizlar. Hozircha bu gildiyada to'rtta odam bor. Odam sonini ko'paytirish kerak. Do'stlar, men sizlar bilan xayrlashmayman, aksincha ko'rishguncha deb qolaman. Ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.